qanday ulkan do'stlikka darz berib o'tasiz? Assalomu alaykum, ajoyib xayrlikiz. Menimcha bayramni qila oldik. Asosiy maqsadimiz shu edi. Bu hissiyotlar albatta bunaqa g'alabadan keyin, tarixiy g'alabadan keyin har bir ijobiy bo'ladi. Nafosamiz. Bu g'alabani barchani tabriklayman. O'yin oson bo'lmadi, kecha vaqtida gapirgan edim, chunki raqibni haqiqatda tajriba edi. Qanchalik og'ir o'ynagan bo'lmasa ham, o'yinlarni bugungi o'yinga tayyorgarlik ko'rishimiz bilgan edik. O'yinda ko'proq nazorat, to'xtov nazorati raqibda bo'ldi. Vaziyatlarni oladigan bo'lsak, bizda ko'proq vaziyat bo'ldi. Men o'ylaymanki, bugun g'alabaga yetarlicha vaziyat yaratdik va g'alabaga erishdik. Katta rahmat. Marhamat, savollar bo'lsa bemalol. Uzatish avvalo bor, g'alaba bilan tabriklaymiz. Rasmana o'z tarixida Qatarovsiga 4-chi bor O'zbekiston kubogini bosh qo'ra baladi. 3-chi. Endi Markus Karlovich haqiqatan ham ko'p harakat qilyapti, mehnat qilyapti, lekin o'zining nuqtasi bo'lgan joylardan to'pni tepmayapti. Hali ham jarohatim ta'siri bor. U bilasizlar, mavsum boshida 6 oy futbol o'ynamadi, jarohati bilan bog'liq edi bu narsa. Albatta bu narsa ta'sir qilishi tabiiy. Markani yoshayapti, yoshi emas albatta. Lekin jamoani o'yiniga o'sha yugurib qarashlar qilib, ancha zamdan talab qilamiz, ba'zi o'sha jarima to'plarni yoki o'zlaringiz bilasizlar, uzoqdan yaxshi tadbir berardi. Bu ko'proq ba'zida ruhiyat bilan bog'liq. Javobgarlik hissi bilan o'ynaganda birinchi bo'limda ko'rdinglar, ozgina bosimda harakat qildik, o'sha uchun biz birinchi bo'limdagi o'yinimizdan qoniqmadik. Ikkinchi bo'limda buni o'zgartira oldik. I Marko baribir aytishimiz kerak. Barcha o'yinchilarimiz ham o'sha o'z saviyasi darajasida o'ynamadi-yu, lekin munosib hisob uchun yuqoridagi Marko. Bekzod. Ha, Ro'zov aka, bugungi g'alaba bilan tabriklaymiz. O'sha aytib o'tdingiz-ku, birinchi bo'limda ozgina bosim dedingiz, lekin buni yana boshqa sabablari ham bormidi? Chunki nasab biz bilamiz, xohlasa bundan katta o'yinlarda ham yoki kuchliroq jamoalar bilan ham birinchi raqam bo'lib o'ynaydigan jamoa edi. Lekin biz ko'ryapmizki, oxirgi paytlarda, ayniqsa ikkinchi davrani olamiz, Superligani Grandlarga qarshi o'yinda masalan, ikkinchi raqam bo'lib o'tib olayotgandik. Buni sababi nimada? Natija keltirish uchunmi? Albatta, birinchi o'yin natija bo'ladi. Lekin biz birinchi davradagi o'yinlarimizga o'zlaringiz e'tibor qaratyapsizlar. Ko'p jamoalarda biz yuqori bosimda, pressingda harakat qilardik o'ynash. Ular bundan chekingandan keyin, oddiy futbol o'tgandan keyin biz bu narsani amalga oshirdik. Ikkinchisi, ko'p jamoalar bizga qarshi birinchi davradagi o'yinlarda himoyalarni harakat qildi. Biz pozitsion hujumdagi ko'p e'tibor qaratib, o'sha maqsadimizga erisha olmadik. O'sha uchun ba'zi bir o'yinlarga o'yinimizni, strategiyamizni ozgina o'zgartirdik. Qarshi hujumlarda ozgina o'zimizga kerakli zonalarni topish uchun ba'zida o'sha orqaroqqa tushishga majbur bo'lyapmiz. Lekin oxirgi o'yindagi o'yinlarimizda o'zlaringiz bilasizlar, barcha o'yin yuqori darajada, saviya jihatidan jamoalar juda yuqori jamoalar. O'sha uchun ba'zi bir o'yinlarda raqib ozgina imkoniyat berib, to'xtib berib, ikkinchi raqamda harakat qilishga urinyapmiz. Ko'p o'yinlarda bu o'sha bo'lgan rejamiz ba'zida amalga oshmaydi. Bugungi o'yin ham bundan istisno bo'lmadi, chunki birinchi bo'limdagi o'yinimizga e'tibor qaratsanglar, ko'proq agentlik jamoasi to'pni yaxshi nazorat qildi, ko'proq pozitsion hujumlarga berdi. Biz deyarli vaziyat kam yaratdik, faqat javohirda o'sha uzoqdan yo'llagan zarbasi bo'lmasa. Lekin ikkinchi bo'limdagi harakatlarimiz, o'sha goldan keyingi yengil harakatlarimiz menimcha biz kutgan o'yin bo'ldi. Rahmat. Chempionatlar birinchi navbatda g'alabani ta'riflayman. Asar jamoasi bugun raqib o'yinni birinchi daqiqalardanoq qanotdan ko'proq hujum qildi, lekin vaholanki markazdanchi Markus Karlovich borib qanot o'rtadan ham hujum qilsa bo'ladi. Bunga sabab nima? O'yindan oldingi plan ham shunaqamidi, Navas bilan o'ynash yoki o'sha o'yin vaqtida plandan kelib chiqib Okyemga zich gumonini otgani sabab shunaqa ko'proq qanotlardan hujum qilishi afzal ko'rilgan. Bizni qanotlarimizni agentga bugun yaxshi yo'q. Agar agentga o'yinga e'tibor qaratgan bo'lsanglar, bugun tanlagan o'sha taktikasi ham Ahmadaliyev yarim himoyachiga bu Sherzod Nasrullayev bilan personal o'ynaganday bog'liq. O'sha uchun Oybek bilan Sherzodni o'yinni deymiz, deyarli bugun birinchi bo'limda
bu raqibni biz o'rganganiga o'g'il berishimiz kerak, uni taktiklashimiz kerak. Biz ba'zida taktiklaymiz, faqat qanotga chegaralanib qolmaylar, qanot o'rta chizig'ida ham yaxshi o'yinchilarni uzoqdan zarba beradi. Bu Marko, nashi Javohir, Jigamori kechib o'limda chiqib, o'sha narsani ko'proq qutiramiz, lekin taktiklashimiz kerak. Bu Angliya jamoasi ham ko'rindi, bu o'yinga jiddiy tayyorgarlik ko'rgani biz yaxshi o'rgandik. O'sha uchun biz yorib kirishimiz qiyinroq. Faqat biz gol urganimizdan keyin ular ko'proq yana hujumga berildi va ba'zi bir vaziyatlarni yarata oldi. O'sha uchun bugun taktiklash kerak. Agarda biz ancha yaxshi o'rgangan va yetakchi o'yinchilarimizni yoqishga harakat qildik. Bizga o'rtada ham qanotda ham imkoniyat deyarli bir ishlay berishmadi. Rahmat, tabriklayman. Rasulqulovga avvalo talabalarni jipolikni tabriklayman. Savol bermoqchiman. O'yindan 2-3 soat avval eshitdik, jamoa asosiy futbolchilaridan biri Umar Eshmurodov o'yinda ishtirok etmasligi haqida. Mana shu Umar Eshmurodovga ishtirok etmaslik rejalaringizga ta'sir qildimi va uni u bilan nima sodir bo'ldi? Mana shu savol. Va ikkinchi savolim, bilamiz endi siz hakamlar qarorlari haqida ko'proq gapirish xohlamaysiz, shunday bo'lsa ham bugungi final haqida so'ramoqchiman. Rahmat. Nu Umar bilan aytaman, sizlarga oxir o'yinimizni o'tkazgandan keyin ertasi kuni ozgina shamollash borligini doktorlarimizga yetkazdi. Biz bir martagina treningga chiqardik uni, keyin umuman treningga qildirmadik. Biz kutdik uni yaxshi bo'lishini. Lekin bugungi kechagi, bugungi holati ham buni o'ynashga imkoniyat bermasdi. O'sha uchun betobligi uchun biz umuman bugun qatnamaga kiritmadik. Umar bilasizlar, bizni yetakchimiz, Umar jamoamiz sardori. Ruhiy tarafdan ham bu jamoamizga ta'sir qilgani o'zlariga ko'rdinglar. Chunki rejamiz ham o'zgardi. Umarda o'yinga qatnashmasligi yetakchiga bir ta'sir qilishi mutabiiy. Buni aniq deyishimiz kerak. Ikkinchi savolingizga yana penalti haqida. Ha, penaltini hakamlar ko'rdinglar, uzoq o'ylandi. Uzoq o'ylandi. O'sha vaziyatda o'zi kelib qaror ko'rish kerak edi, qaror qildi. O'sha uchun ularning o'zini qarashlari bor. Albatta biz balki uni tushunmasmiz, lekin o'sha borligi amin bo'lib, menimcha penalti belgiladi. Endi mening fikrim bo'yicha. Endi ular bu qoida buzarliklarni qanday qaraydi? Sizlarning o'zlaringiz qarashlari bor, o'zlaringiz nima deydi? O'zining tartiblari bor. Lekin ko'rib, shoshilmasdan mana qaror qildi. Menimcha bunga ishlik e'tiroz bildiraman. Ruzqulayga natija uchun doim murabbiy javobgar bo'ladi. O'yindan keyin futbolchilar kimdir g'alabani oila a'zolariga bag'ishladi, kimdir muxlislarga bag'ishladi. Siz murabbiy sifatida bunga g'alabani kimga bag'ishladingiz? Bu tarixiy o'yin edi, qarshi deydi. Birinchi bo'lishi. Bugun boshqacha bo'lishi mumkin emas edi. Biz juda ham xohlagan edik o'z maydonimizda tarixiy o'yinda muxlislarimizga bugun bayramni tashkil qildirish bo'yicha ko'p sohibi bo'lib, ularga quvonch bo'lish asosiy maqsadlarimizdan biri. O'sha uchun biz har doim aytamiz, muxlislar uchun o'ynaymiz deb, lekin bugungi ikki barobar aytishimiz kerak, bugungi o'yinga kelgan muxlislarga yoki uzoqdan bizga muxlislar qilgan barcha muxlislarimizga o'shalarga bag'ishlaymiz. Albatta o'z yaqinlarimiz bor, do'st birodarlarimiz bor, aka-ukalarimiz bor, hammamiz xursandmiz. Lekin muxlislar natija uchun birinchi ularga bag'ishlash kerak bo'ladi, menimcha. Nasar jamoasi shu 3 yildan beri O'zbekiston Kubogida g'olib chiqdi. Endi mana shunaqa xulosa fikr bo'ldiki, Nasar jamoasi ko'proq Kubog jamoasiga aylanib qoldi. Hozir bu yil hammani Rigi Chempionov keyingi sezoniga yo'llanma qo'lga kiritdilar. Endi baribir chempionat 9 oy davom etadi, natijali distansiya. Nasarga Kubogda bitta o'yinga nasib bo'lib, Kubogga tushish osonroq bo'lib qoldimi? Chempionatda postoyanno chempionligini maqtash qilishdan ko'ra. Masalan, bu yil ham shunaqa bo'ldi, Paxtakor bilan o'yinda ham bir-bir qilib, bu yerda endi baribir natijaga erishdinglar, boringlarga o'rganyapsiz. Bitta o'yinga tayyorgarlik boshqacha bo'ladi. Endi uzoq distansiyaga bir xil bir bag'ri tekisda o'ynash albatta biz jamoamiz uchun martindan yetishmayotgandir. Buni har yili muhokama qilamiz. Ba'zi bir o'yinchilarni yo'qotishimiz, ba'zi bir o'yinchilarni o'sha to'g'ri nima deydi, tanlab ololmaganimiz balki natijamizga ta'sir qildi. Biz to'g'risi o'ylamadik, biz Husaynni yoki Qo'yinni yaxshi o'ynashimizda kerak deb yo'qotishdik.
İyi oyladık ki doğrusu değil mi? Hamamız bunu tan alışmamız gerek. Digenlerden teklif digenimizde biz bunlardan kupra onarsanı tutardık. Kupra onarsanı haklardık. Lekin bu hamamda ödeyip olmadı. Maşin derslerle tansır kıldı. Oddiy o'yinlarda ba'zida o'sha o'yinlarda ko'p ochko yo'qotganimiz milliy o'sha chempionlikka yaqin bormadi. Hatto hali mavsum tugamadi-yu, hamma narsa bo'lishi mumkin. Bu yilgi chempionatimiz kutilmagan holda ko'p bo'lyapti. O'ylaymanki, endi bu musobaqada ham bu chempionatimizda ham oxirigacha harakat qilamiz. Endi yilning boshida bilasizlar, oldimizda o'sha 4 ta musobaqada qatnashishimiz kerak. Bu Superkubokga e'tibor qaratganlik keyin Superkubokdan keyin 3-ta yo'nalishda biz to'g'ri kelib qoldi, shunda o'ynashimiz majbur. Liga chempionligidan keyin guruhga chiqishimiz o'z qo'limizda. Bunga e'tibor qaratishimiz kerak. Keyin bu kubok tarixiy o'yin edi, birinchi bu birinchi daraja biz uchun. O'sha uchun o'yinlarga ko'rgan bo'lsanglar, qaysidir o'yinga kimdir zaxiraga oldik, kimdir zapasda ushladik. O'sha uchun mana shu holatlardan chiqishimiz kerak. Bu oson bo'lmadi. Bu oson bo'lmadi. Agar Shuhrat Muhammadiyev bo'lib turganda yoki boshqa o'yinchilarim bo'lib turganda rotatsiya qilishimiz osonroq. Shunchalik tig'iz bo'ldiki o'yinlar. Biz shu ichimizdan, zaxiramizdan, kuchimizdan to'g'ri taqsimlab foydalanishimiz kerak. Bu qaysidir ma'noda bu o'zining oqibati. Agar biz Paxtakor jamoasi bilan kecha bor kuchimizni berib o'ynaganimizda yoki Sharjaga bor kuchimizni tashlaganimizda kimdir zaxirada qolib kuchimizni taqsimlamaganimizda bugun biz balki bu g'alabaga erishmagan bo'lardik. O'sha uchun o'ylaymanki, o'sha rejalarimiz to'g'ri ketdi. Endi bor e'tiborimizni o'sha Liga chempionatimizga qaratamiz. Oxirgi savol shu bilan. Nasratda to'p suradigan hujumchilarni sizga jamoangizga qanchalik g'oyalarga to'g'ri keladi? Umuman qoniqish hosil qilasizmi jamoa hujumchilaridan? Hozir buni ta'kidlab o'tdim-ku, o'sha hujumchilar masalasida gap bo'ldi, legionerlar. Biz to'g'risi endi chalish haqida ochiq gapiraveraylik, ko'p narsa kutgan edik chunki agar Boca Juniors San Paulo'da o'ynagan o'yinchi kelib kelishini hammamiz juda manaqa deb kutgan edik. Endi hammamiz to'g'risida o'sha odam o'yinchi chaqiryapsizmi, o'ylaysiz, bizni vazifamiz yengillashtiradi. Lekin u kelib o'sha ozgina formadan chiqqan ekan, o'rtaga yana jarohat olib qoldi, bu unga qiyinchilik tug'di. Albatta, bu meni qoniqtirmaydi bu narsa. Lima, lekin Limani ba'zi bir o'yinlarda emas, ko'p o'yinlarda raqibga qanchalik bosim o'tkazganini yaxshi bilasiz. O'sha uchun biz ichamizni ham, Limani ham olib qolganimiz, boya birinchi davra haqida gapirdik, ko'p jamoalar kelib bizga himoyalanadi. Biz qanotdan oshirishimiz kerak, kallada yaxshi o'ynaydigan o'yinchilar kerak. Bu ham rejamizda bor. Faqat qisqa yoki uzun paslar bilan emas, o'sha crosslar bilan o'ynashdan vaziyatlarimiz kerak bo'ladi. Bunga ham e'tibor qaratadi. Qisqa do'n bo'lganda bilasizlar, bunga e'tibor qaratadi. O'sha uchun har tarafda o'ylab bu narsani amalga oshirdik, lekin qaysidir ma'noda bu oqlama. Lekin hozir oqlama degan deb bo'lmaymiz, biz hozir oldimizdagi 4 ta turnirda ikkitasini yutdik. Yana Liga chempionatlik imkoniyatimiz bor, o'z qo'limizda chiqish. Bu chempionatda ham hech bo'lmaganda qaysidir medalni qo'lga kiritamiz. Bu oltin bo'ladi yoki kumush bo'ladi. Bu o'sha uchun men o'ylaymanki, nasab uchun yil har yilgidan ko'ra qimmatroq bo'ldi deb o'ylayman. Demak, Chavisni ketishi deyarli mavsum yakunida. Biz u bilan to'ro yo 5 o'rgami shartnoma tuzganmiz. Bu darajada o'yin ko'rsatadigan bo'lsa, faqat Chavisning boshqa o'yinchilari o'zgartirishga majbur bo'lamiz. Bu futbol, futbolni hamma tushunishi kerak. Chavis ham tushunishi kerak, mana tushunishim kerak, muxlis ham tushunishi kerak. Oqlayapmiz, nach boshqa o'yinchi jalb qilishimiz kerak. Bu futbolga tabiiy. Katta rahmat, Bulut aka. Salom. Katta rahmat, keyingi